Assalomu alaykum barchaga. Ushbu video rolik orqali реверсный выключатель da ikkitalik klavishlik реверсный выключатель ni ishlashini ko'rib chiqamiz. Bu yerda ikkita gruppa bor. Ikkitalik реверсный выключатель bosh tomoniga qo'yilgan va oxirgi tomonda ham ikkitalik реверсный выключатель. O'rtadagi перекрестный выключатель ikkitalik topilmadi. Vico, Vesta, Durcell, Mono va shu kabi firmalarda ishlab chiqarilmaganmi yoki hali bizgacha yetib kelmaganmi, topilmagani sababli bittalik перекрестный выключатель dan foydalanilyapti. Keyingi video roligimiz orqali ularning sxemalarini ko'rib chiqamiz. Uy sharoitida hozir bizda kerakli elektr kabellari va asbob anjomlar bilan birgalikda qisqa muddat ichida biroz shashilingan holatda ushbu sxemani yig'ib chiqdik. Hozir shuning uchun biroz tartibsizroq shashilish bo'lganligi uchun va deyarli bizda hozir sharoit bo'lmadi chiroyli holatda kabellarni укладка qilishga. Shuning uchun ulanishni ko'rib chiqamiz. Keyingi video roligi orqali batafsil chiroyli holatda sxemalarni ulanishini ko'rib chiqamiz. Albatta bu hozir 3 joydan ikkita gruppani yoqib o'chirish. Agar xohlasangiz ketayotgan shleflar orqali qo'shimcha yana перекрестный выключатель larni qo'yib 4 joydan yoki 5 joydan yo 6 joydan shu o'zingizga qarab, holatga qarab turib ko'paytirsangiz, qo'shsangiz bo'ladi. Ketayotgan shleflar orqali перекрестный выключатель larni qo'ygan holatda hozir ishlashini ko'rib chiqamiz. Rahmat barchaga, salomat bo'lasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Albatta kamchiliklar uchun uzr so'raladi. Hammaga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kattakon rahmat e'tibor uchun.